Super Liganing 5-chi tur uchrashuvlari kecha start oldi. Ko'rdingiz, qiziqarli o'yin guvohi bo'ldik. Lokomotiv hamda Andijon ishtirokidagi va ana shu estafetani davom ettirib ketadigan jamoalar tur yakuniga ko'ra. Bugun mehmon bo'lib turgan Qizilqum esa 4 turda 7 ochko jamg'ardi va 6-chi o'rinda. Ya'ni Qizilqum jadvalda So'g'diyonadan yuqoriroqda 6-chi va 8-chi o'rindagi jamoalar, ularning o'rtasida Navbahor bor. Yeterliçe argumentler topib berishimiz mumkin siz o'yinni kuzatishingiz uchun. Avvalo bu o'tgan turdagi o'yinlar qiziqarli o'tgani va ikkala jamoa mavsum startida turli xil kayfiyatda o'ynagani. So'g'diyona mavsum startida o'ziga o'xshamadi va lekin o'tgan turda o'ta bir zerikarli o'yinda qatnashdi. 0-0 hisobdagi durangga imzo chekdi va aslida Lokomotiv hamda Qizilqum jadval nuqtai nazaridan bir-biriga ancha yaqin. Hozir esa sxemani ko'rishimiz mumkin. Bu So'g'diyona jamoasi futbolchilarining maydondagi joylashuvi 4 himoyachi, 3 ta yarim himoyachi va 3 nafar oldingi chiziqqa javobgar futbolchilar bor. Joylashuv yomon emas, 4-3-3. Bu Ivan Bochkovichning tanlovi, bu esa Jamshid Saidovning futbolchilarni joylashtirishi. Bir xil sxema 4-3-3. 4 himoyachi bu yerda ham, 3 ta markaziy zona vakili, 3 ta hujumchi. Qanotlarda Rahmatullayev hamda Shulayev, markazi esa Jumanqo'ziyev harakat qiladi. Lekin ma'lum sabablarga ko'ra qoldirdi. Bizda esa uchrashuv boshlandi. So'g'diyona ekranning chap tomonidagi darvozani muhofaza qiladi va ularning libosi o'zlarining an'anaviy, ya'ni uy libosi bo'lgan qora, oq, yo'l-yo'l rangda. So'g'diyonaning yurishini ko'ramiz va o'tdi. Mana shu yerda to'p o'tdi Mavlon Qo'rov tomonga. Biz gol ko'ramizmi? Yo'q. Chap oyoqda yo'llangan zarba noaniq. Samandarjon Mavlonqulov jamoadoshi unga to'pni aniq yetkaza olmagandek ko'ringan edi. Lekin keyinchalik himoyachilarning mana shu pallada ko'rinadi. Himoyachilarning e'tiborsizligi sababli o'tib ketdi bu yerda to'p. Shukullayev yo'q, boshqa himoyachi to'pni egallay olmagan. Bu Jo'rabekov edi. Shahboz Jo'rabekov o'z xatosini tan olib, jamoadoshlaridan uzr ham so'radi. O'sha vaziyatda sal bo'lmasa Navoiy klubi a'zolariga Tarasov sirpanib ketdi hozir. Bu yerda e'tibor boshqa joyga qaratiladi. Endi to'pni saqlab qolish birlamchi vazifa emas. Tarasov jiddiyroq bo'lib chiqishi mumkin. Nima bo'lganini so'rashim. Mana e'tibor beraylikchi. Vah. Ko'pincha bo'ladi o'sha to'pig'ning pastki qismida qayrilish bo'lib ketadi noto'g'ri qo'yish natijasida. Mana endi to'xtatdi, lekin to'p olib qo'yilmoqda. Mana bunday holatda Abdurahmonov pas Mavlon Qo'lov tomonga, Samandar darvozabonni dog'da qoldira olmayapti. Robert Ozols navbatdagi imkoniyat edi. Qizilqum oldinga o'tyapti. Tezkorlik bilan faul ishlatildi bu yerda. Madur bo'ldi. Mana bu yerda jiddiy tarzda e'tiroz bo'ldi. Birdaniga bunday quyushqondan chiqish uchun kimdir nimadir deyish kerak. Futbolchilar bir-biriga tashlanib ketdi. Tortishuv hozir. Nima bo'lganini biz takroriy lavhada ko'ramiz. Agar o'sha takroriy lavhada aniq tiniq ko'ringan bo'lsa. Ikkalasini ham chaqiryapti bosh hakam. Stanislav Andreyev hamda Akaki Shulaya. Muhimi kelishib ketdi ikkala futbolchi ham. Ana endi takrorni kuzatib olishimiz mumkin. Mana bu to'qnashuv. Shu pallada Andreyev nimadir degan. Stanislav nimadir degan, ko'rmay qolgan ekan. Vaziyat ijobiy yakun topdi ikkala jamoa uchun ham. Biz e'tiborimizni endi o'yinga qaratsak bo'ladi. Mana bu esa boyiga to'pni olib qo'yib Mavlon Qo'lov kuzatib bergan vaziyatda Shohruxbek Abdurahmonov pressingda ajoyib ishladi. Oxirigacha kurashdi va o'zidan qulayroq bo'lgan sherigiga qizg'anmasdan to'pni yetkazib bergan edi. Shulaya. Ikkinchi qavatdan Tarasov. Yaxshi sakragan edi hozir. Zarbasi noaniq bo'ldi.
Nikolayning biz bu holatni ko'rishimiz mumkin. Hammadan baland sakradi. Himoyachilar hech narsa qila olmadi. Qobilov edi uni qo'riqlayotgan futbolchi. Andreyev top oldida standartni kuzatamiz. Bir nafar futbolchi darvozabon yaqinida turibdi so'g'di yonida. Stanislav va mana buyurdi yana bir zarba. Endi so'g'di yona futbolchisi burchak zarbasidan keyin topni darvozaga yo'llagan edi. Bu Ahadov. Otabek. Zarba noaniq bo'lmoqda. Bundan oldingi holatlarda ham ko'rdikki, zarbalar noaniq ketyapti. Hozircha darvozabonlar yaqqol savlar amalga oshirdi. Zilqumda imkoniyat bo'ladi. Shulaya oldinga yetkazib bermoqda. Juman Qo'ziyev zo'r zarbasi bor. Abdul Qomani buyurdi. Saragina aniqlik yetishmadi. Fayzullobek Juman Qo'ziyev bu. 77-chi raqam egasi. Qarshidagi himoyachilar oldida esankirab qolgani yo'q. Zarbasi ancha xavfli chiqdi. Aniq borganida darvozabonga ham qiyin bo'lar ekan. 2-0 hisobda Xorvatiya g'alaba qozondi. Biz esa so'g'di yonaning yurishi. Pas o'tmadi, oxirgacha kurashadi Yovovich. U juda faol, darvozaga yaqin kelyapti, to'p qoldi. Qani zarba, mana zarba ustundan qaytdi. Yana bir imkoniyat va gol! So'g'di yona nihoyat Samandarjon Mavlonqulov hisobni ochmoqda. Uzaga kelgan 3ta imkoniyatdan bittasida gol urdi Mavlonqulov. Agar shu safar ham ko'kka sovurganida mana bu inson uni kechirmasdi nazarimda. Nihoyat hisob ochildi. Va ana shu hisob ochilishi o'yinning jonlanishiga sabab bo'lsa edi. Chiroyli bo'lar edi. Sodiyon o'z maqsadiga erishdi. Do'stlarni ko'rishingiz mumkin. Aynan kameralar o'rnatilgan nuqtada tribunalar deyarli to'la. Bizlarning ovozlaridan ham sezish mumkin buni. So'g'diyon ham gol urdi. Bu yerda bir boshdan kelamiz. Mana bu takror bizga juda muhim. Top maydondan chiqmaganmidi? Mana shu vaziyatni ko'rib chiqsa kerak VAR. Aniq tiniq ko'ringan va bu yerda himoyachilarning nega bunchalik sust o'ynagani menga qiziq. Balkim ha, Tarasov ham to'xtab qolgan bu yerda. Top maydon tashqarisiga chiqdi deya. Lekin baribir hushtakkacha o'ynash kerak. Futbol hushtakkacha o'ynaladi. Mavlonqulov. Fayziyev qanotga yanada o'tkazishi mumkin, lekin o'zi zarba bermoqchi Kukhyanetze. Mavlonqulov edi. Birinchi taym yakunlab beryapti. Hech qancha vaqt o'tgani yo'q qo'shilgan vaqtdan. Ravshan Abduvohidov uchtagini chaldi va mana bu futbol ikkinchi taymda bor kuchini ishga soladi. G'alaba uchun albatta. Bu yerda birinchi navbatda tashabbus Qizilqumdan chiqishi kerak bo'ladi. Hozircha tanaffus, nafas rostlab olamiz va yana uchrashamiz. Kimning o'rniga ekanligi ochig'ini aytaman, yaxshi ko'rinmadi raqam. 15-chi raqamdagi futbolchi Xondamir Mustafa Qulov almashtirilgani bizga ma'lum qilinyapti. Bo'ldi, pozitsion o'zgarish bu. Mustafa Qulov o'ng qanot himoyasi edi va Alisher Salimov shu yerda harakat qiladi. Qizilqum tarkibidagi o'zgarishni esa birozdan so'ng aniqlashtirib aytaman. İkinci bo'lim boshlandi do'stlar va biz kuzatamiz uchrashuvni. Ikkala jamoaga ham bu bo'limda omad tilaymiz. Hozir Qizilqumning yurishi bilan boshlanyapti uchrashuv. Uning o'yiniga qanchalik ta'sir qiladi? Hozir ko'proq maydondagi holat haqida o'ylamoqdi ikkala jamoa futbolchilari ham. Qizilqumda imkoniyat ko'rib qolishimiz mumkin. Ichkarida zarba bo'ladimi? Yo'q, hali zarba. Mana o'sha zarba, rikoshet va Mitrovichdan zo'r save. Rikoshetdan keyin rost qiynaldi posbon va himoyachilarga e'tiroz bildirmoqda. Biz bir boshdan ko'rib olaylik ushbu holatni. Shamol shu darajada kuchliki kameralarga ham ta'sir qilyapti, ya'ni kameralar qimirlab turibdi. E'tibor bering, himoyachi Alisher Salimovning oyog'idan top ko'tarilib ketdi.
u uchun bahs yakunlandi. Deyarli ko'rinmadi Soyibov. O'zini yaxshi tomonda ko'rsata olmadi. Biz esa Shulayaning nima qilishini kuzatamiz. Darvoza tomon zarba berdi 11-chi raqam egasi. Yerlatib Mitrovich chalg'idi deb o'ylagan edi. Ammo unda emas. Jizzaxliklar posboni o'z o'rnida. Pas mana topdi Jo'rabekovni. O'ng qanotda bo'sh turgan futbolchi bor. Jo'rabekov bilgan edi uni. Shulaya, Akaki darvozabonda ham o'tdi. Chap qanotdagi Qizilqum vakili Juman Qo'ziyev moyachilar qo'shilyapti. Vahobovdan uzatma 2 qavatdan Sherzod Fayziyevning zarbasi. Bu esa Shulayaning zarbasi edi. Ya'ni havodan kelgan to'p uchun Ashaldagi o'yinlar bilan tanilgan edi. Ayni vaqtda Qizilqum safida to'p ketyapti. Vladimir shu bo'yicha atrofida edi. Chalg'itdi tana harakatlari bilan, yo'nalish bilan. Qani Vladimir pas. Bu safar Azizbek Usmonov vaqtida yetib keldi. Vahobov, Ilhomjon Vahobov tezlik olyapti. Hujumga zo'r qo'shilyapti Vahobov qanotdan. Faqatgina shu qanotdagi Kuxenetsi ko'rinmay qoldi. Usmonov pas, lekin qoladi jamoada Shulaya. Sportli bo'lib ketishi mumkin bu hujum. Jo'rabekov jarima maydoni ichida mana zarba. Juda ham kuchli. Davron Anvarov birinchi urinishi. Jamoadoshlaridan bu holat uchun uzr so'rab qo'ymoqda. Jo'rabekov Kuxenetsi sovg'a qildi raqibga. Bu esa Yovovich ortga qarab yursa daldadi. Ajoyib imkoniyat, ofsayd bo'lmasa Abdurahmonov gol. Shtek chalingan, qo'l yuqoriga ko'tarilgan. Linesman bayroqchasini ham ko'targan. Bu esa Abdurahmonov hammadan ilgarida turganini bildiradi. O'zgarishlar. Fayzullobek Jumanqo'ziyev o'rniga 79-chi raqamda boshqa bir jamoadoshi Diyor Rahmatullayev maydonga tushdi. Mana bu rakurs. Ha, ofsayd. Ofsayd. Hattoki Mavlonqulov ham ofsayd dedi. Bilan uzatib qo'ymoqda. Zatev. Zatev aldab o'tdi, chiroyli harakat. Tarasov oxirigacha kurash, lekin to'pni olib qo'ydi Alek. Qani pas, mana pas, ikkinchi golmi? Yo'q, darvozabondan save. Ozols qutqardi jamoasini. Hozir baribir Zatayevda mahorat bordi, oxirigacha harakat qildi. 93 daqiqada ham shu tempda yugurib berdi Zatayev. Katta tajriba himoyachi mana bunday solo yurishga harakat qilyaptimi? U shunchaki oddiy himoyachi emas. Alek Zatayev. Zatayev 33 yoshda. 1989 yilda tug'ilgan. Abdurahmonov chiqib ketibdi to'p. 90+4 daqiqa o'tib bormoqda. Tarasov to'p bilan. Ilhomjon Vahobov markazda, So'g'diyona futbolchilari bor edi. Paslar davom etadi. Abdurahmonov darvozabondan navbatdagi save, navbatdagi qutqarish. Bo'ldi. Bo'ldi, final qushdagi chalinmoqda. So'g'diyona qiyin kechgan o'yinda Bruno hisobdagi g'alabani qo'lga kiritmoqda va o'sha g'alabani saqlab qoldi deyishimiz ham mumkin. 38-daqiqada kiritilgan gol jamoada yagona bo'lib turibdi.